Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Bizni kuzatib borayotgan obunachilar va internet foydalanuvchilari. Navbatdagi videomiz 6-yil hammomga kafil qilish haqida bo'ladi. Mana hozir ustakamiz qorong'i kechalarda ham tinmasdan ishlarni olib boryapti. Juda mehnatkash, tinim bilmaydi. Bolacha ham degan bola. Mana hozir akamiz mana ideya qilishibdi. Sababini so'rasa, bu yerga shampun, sovun, bumaga Britva sritva shunaqadan qo'yib qo'ysa bo'laveradi deyishyapti. Endi yangilikda mana bombasi bo'libdi mana. Ustakamiz mana hozir. Yangilikda bombasi nima? Yangilikda mana. Bitsa ko'rasizlar. Bombasi qilibdi mana akamiz. Shunaqa mana qilsa ham bo'laveradi. Pulga sovun qo'yadigan, sachib qo'yadigan oy yotmaydi ekanda. Mana shunaqa ustalardan ko'proq bo'lsa, xudo xohlasa O'zbekistonimiz ancha rivojlanib dunyoga tanilardi. Mana ustakamiz juda qo'llari gul Husanboy akamiz nomerdan yozib qo'yamiz zakaz berasizlar o'zimizdan ham qo'yganmiz mana o'shanchidan yana bitta qisqacha video Abror akamiz mana 22 oydan beri montaj qilyaptilar qanchadan beri 22 oydan beri любой stildagi montajlarni Abror akamga telefon qilsalar bemalol o'zlari borib montaj qilib beraveradilar xudo xohlasa. Ishlari yaxshi. Lekin sus. Bandalar ketmaydi. Yevrotvdan bo'lmaydi. Yevrotvni kuzatib turganlar bo'lsa, agar u bangla to'g'ri. Bu Abror aka bunaqa ishlar qilmaydilar. 4 yil institut o'qib kelgan faltexda. Oliy ma'lumotli elektrik. Oliy ma'lumotli elektrik. Mana hozir svetni yoqamiz, ham bunaqa uzun nomini bilmayman endi dilinoy lampa deydiku shunaqada mana qo'yyapti hozir sizlar bilan birgalikda effektini bilamiz